nimadir zakaz qilaylik, qorni ochib ketdi. Puli yo'q-ku. Yigiting yet. Guljon atsin, anu kanal sotamiz. Alo. Men sizga o'zi kerakmanmi, yo'qmi? Nima bo'ldi yana? O'rtalarim har kuni gul oladi. Siz qachon menga oxirgi marta guljon atdingiz? Voy, hozir shunga ovora qilib telefon qiling shartmidi? Olib beraman o'sha gulni. Men umuman yaxshi ko'rmaysiz. Xayr. Voy, insonsan. Yaxshimi? Abror aka, ozgina qarz berib turamiz-mi aka? Nima deb o'ylaysan? Yuborarmikin, yo'qmi? Pas bo'lmasa yuboradi. Dastavka kelyapti. O'xshadi. Gul chiqartirib yubordim senga, olgin. Chiroyli-ku. Mashina orasiga tushib oling. Jo'natgan do'kondan ko'rdim. 2 million turar ekan. Yarim puliga sotsa ham. Bemalol yaxshi joyga borib ovqatlansak bo'ladi. Davor. Nima shunda storiesga qo'yib oling? Jindimsan, Telegramingga ham qo'y, postingga ham qo'y, bola ko'rib xursand bo'ladi. Opa, mana shu gul kanalingizga 1 million so'mga qo'yib bera olasizmi? Hozir sotilishi bilan ketamiz. Sushiga boraylik. Bo'ladi. Qani? Sinem bu gul kanalimizda уже 3 marta sotildi. Siz 4-qo'lsiz. Oxirgi marta 250 mingga sotilgan. Xolasangiz 100 mingga qo'yib beramiz. Bizda shohida yursak, bola bargida yurar ekan-ku. Sushida 100 ming so'mlik set yo'qmi? Qara, uyingda ovqatlana qolgan. Ana uxashoring Botir bor edi-yu, o'shanga aytib yuborsin. Unga kecha aytdim-ku, bo'lmaydi. Bola ham past bo'lib ketyapti. Bugun ham och qolarkanmi?